Assalomu alaykum, aziz obunachilar, aziz yurtdoshlar. Mana bugun yana man, Temur, Toshkent shahar Arkuloq bozoridagi do'konimizdan to'g'ridan to'g'ri video olaman. Bu 7 ot kuchli motoblogimiz solarkali varianti bo'lib, ko'pchilik xaridorlarimiz qidirgan akkumulyator starterli varianti. Aziz yurtdoshlar, bu juda sifatli, baquvvat ishlangan motoblok bo'lib, akkumulyatorlari ham 17 talik ot kuchi motoblokda akkumulyatori joylangan. Starterlariga keladigan bo'lsak, ular ham juda katta, o'sha 17 talik motoblokda starterlari tez qizib ketadi. Baki nima, kapoti bo'lsa, kapotsiz farali variantini chiqazganmiz biza. Mana bu прямой akkumulyatorni o'ziga qotiriladi. Bu yoqda включатели bor, mana o'chirib yoqadigani bor bu yoqda. Rulida. Bunda yoqiladi mana. Klemmaga ulanadi. Bo'ldi, yondimi? Ana. Yondi. Mana bu yerdan o'chirib yoqiladi уже keyin. Aziz yurtdoshlar, like va подписка ni bong'illatib bosib keladigan bo'lsanglar, chiroyli narxlarda qilib beriladi. O'zini narxi 6 million 800 ming so'm chiqadi. Manzilimiz Toshkent shahar, Arkbuloq bozori. To'liqroq ma'lumot olish uchun ekrandagi nomerlarga telefon qilib bemalol so'rashinglar mumkin. Bunaqa motobloklar qidirib yurgan insonlar topishi uchun sizlar ham do'stlaringga imkon darajasida tarqatishinglarni so'raymiz. Rahmat.